Assalomu alaykum. Xaloliddin o'z YouTube kanalida ko'pkanni mazza qilib tomosha qilayotgan aka-ukalarimiz. O'zlaringiz yaxshimi, sog'salomatmisizlar? Yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi ishlar boshlab oldingizmi? Akalar, o'tgan safar ko'p akalarimiz bizga aloqaga chiqdi. Xaloliddin birinta sotilayotgan otlar yoki toylar yo'qmi deganga. Bugun shu video sizlar uchun sotilayotgan otimiz bor. Vodiy tomonda Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon qishlog'ida. Men gapir bo'lgandan keyin shu otni ko'rishlaringiz mumkin. Ulog'i bor, otimiz bor, chopib yurgan, marralar qilib yurgan. Qisqa-qisqagina qilib videolarni ko'rsataman. Vodiyga o'tgan safar borganimizda videoga olish imkoniyati bo'lmadi. Shunga bugun hozir sovuqda video qilyapman, hamma o'zim qilayotgan ishlarim bor, ko'chaga chiqqanim sabab video qilib ketyapman keta-keta. Agar ot qidirib yurganlar bo'lsa, mana shu ekranda ko'rinib turgan telefon raqami ot egasini aloqaga chiqasizlar. Xaloliddinni YouTube kanaldan oldik deb. Otboz akalarimiz ot qidirib yurgan bo'lishi mumkin. Ot egasi aytdi, Xaloliddin, shuni yuklang. Otni ko'rsin. Kimdan masalan necha kishi ko'rayotgan bo'lsa telefon qilsin, uyimga kelsin, otni ishlatib ko'rib oladi. Uyimga kelsa shu yerda ko'rsa, keyin narxini kelishamiz deb aytilgan. Agar ot qidirib yurganlar bo'lsa, mana shu otimizni sizlarga tavsiya qilaman. Bir ko'ringizlar, telefonlashingizlar. Ot egasi hozirgina shu nimalardan tashlab bergan rasmlari, marra qilgan joylarini, kadrlarni. Hozir xira videomiz o'zini kasb tutsa kelmagan. Shuni sabab uchun otni bir ko'ringizlar, aloqaga chiqingizlar. Ma'qul bo'lsa, xudo xolasa ot zo'r ishlaydi. Ulog'i 100% javob. Ot egasi o'ziga ham uverin, men ham o'zimga uverin bo'lib aytaman. Chunki men ham ko'rganman otlarni chotga. Sabab ozroq endi moddiy tomonidan o'zini nima pul kerakligi bo'lgan sabab ot sotilyapti ekan. Gapni ko'p gapirmayman, qisqa qilaman. Videoni bir ko'ringizlar, aloqaga chiqingizlar. Husonboy ismi, ot egasini ismi. Husonboy akamizga aloqaga chiqib, bemalol gaplashib o'zlaringiz savdosini qilsalaringiz, xudo xolasa ot sotilib ketsa, keyin videoni olib tashlaymiz. Hammaga rahmat, videoni tomosha qilingizlar. Bizni kuzatishda davom etingizlar. Sog'-salomat bo'lasiz. Ot kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringizlar. Qo'ynon motori bilan Norbiyaga tashladi. Ana. Komandir. Oldu bu tabi video şimdi yaptı ki nima ahmak olasın. Eliyar da atı elip gitti. Bu bola bak ot bola ilgin. Urma, urma. Oting. Gap yo, Ilyas Polvon. Gelmiyor. Toyam iş geçti beni. Yürü git. Johnny ne senin? Sen Polvan'dı. Karabı namlı atı bulan. İlyas Polvan. Kale yürürken. Yürüyüş kale yürürken. Uzun sen kem kuvatı. Ha yapıyor. Yapıyor. Polvan.
Özünü sen vas kem kurtar. Hayır, herkes sizge. Olsam da. Koççi. Ой, хайта. Төр яшар. Июньдә 5 булалар да. Чиста данчайда бар. Yuvarga edeç. Yuvarga. Oldu.